Ustaz ve müellimler Kur'an izazıda. Allah Teala bunday merhamet kılgan. Bismillahirrahmanirrahim. İnna İbrahim kana ummeten qanitan lillahi hanifan ve lem yeku minel müşrikin. Albatta İbrahim Allah'ning itaat qiluvchi haqqa moyil ummati edi. Nahl surasi 120 ayet. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu mazkur oyatdagi ummat so'zini tafsir qilib shunday degan. Ummat odamlarga yaxshilikni o'rgatadigan kishidir. Ushbu oyatda muallimning martabasi Allohning huzurida naqadar yuksak ekani ayon bo'lmoqda. Muallimlik va ustozlik sifati Qur'onda ummat so'zi bilan ifodalangan. Bu sifat faqat Ibrohim alayhissalomga emas, balki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatlariga nisbatan ham qo'llaniladi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu huzurida Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu ni zikr qilishdi. Shunda Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Muaz ibn Jabal itoatgo'y ummat edi dedi. Odamlar ummat nima degani deb so'rashdi. Boshqa rivoyatda ey Abu Abdurrahmon Alloh azza va jalla Ibrohim alayhi salomni shunday zikr qilgan-ku deb savol berishadi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ummat odamlarga yaxshilikni o'rgatadigan kishi deb javob beradi. Umar radhiyallohu anhu bu haqda shunday degan. Agar ma'zot tirik bo'lganida uni o'zimdan keyin o'rnimga xalifa qilib tayinlar edim. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday deganlarini eshitganman. Abu Ubayda bu ummatning amini, ya'ni ishonchli kishisidir. Ma'oz esa Allohning ummati, Allohga itoat go'ydir. Qiyomat kuni u bilan Allohning o'rtasida faqat payg'ambarlar bo'ladi xolos. Dar haqiqat, Ibrohim alayhissalomga Alloh taolo tomonidan aytilgan maqtovlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muallim ummatlarga ham taalluqlidir. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu muallimlik sifati bilan qanchalar yuksak e'tiroflarga sazovor bo'lgan. Muallim qaysi sohada ta'lim berishidan qat'iy nazar insonlarga yaxshilikni o'rgatsa, yomonlikdan ogohlantirib, to'g'ri yo'lga chaqirsa, shubhasiz mana shunday ulkan savoblarga erishadi. Muallim, mudarris, o'qituvchi, murabbiy, ustoz. Ularning ezgu ishlari qanday so'z bilan ifodalanmasin, eng yaxshi tilak va ehtiromga loyiqdirlar. Afsuski, shunday ulug' martaba sohibi bo'lgan muallimlarga nisbatan salbiy munosabatlar ham yo'q emas. Hatto ularni haqorat qilish, Alloh asrasin, ba'zan ularga qo'l ko'tarish holatlari ham uchrab turibdi. Dinimiz muallimlarni qanday himoya qiladi? Islom ta'limotlarida muallimlarning mavqei qanday? Muallimga bo'lgan hurmat va ta'zim qay darajada bo'lishi kerak? Keling, quyida mazkur savollarning javobini izlashga harakat qilamiz. Buning uchun uzoqqa bormay, yurtimiz allomalarining ba'zi nasihatlariga quloq solamiz. Abu Mansur Maturidiy rahimahulloh nasihati. Ilm o'rganayotgan kishi ustoziga ergashadi.
Ustazı o'z ehtiyoji bilan qayerga borsa, shogird uning ortidan borib ilm o'rganishi kerak. Ustozdan shogird yashab turgan joyda qolish talab qilinmaydi. Imomzoda Ruknul Islom Muhammad Buxoriy rahimahulloh nasihatlari. Bir harf bo'lsa-da ta'lim olgan ustoziga tavozelik qilishi. Tavozelik inson hech qanday manfaatni ko'zlamasdan o'z qadridan biroz pastga tushish demakdir. Ya'ni ustozning oldida kibrlanmaslik, mansabi yoki boyligi bilan manmanlik qilmaslik, balki faqat Allohning roziligi uchun ustozini hurmat qilishi lozim. Ustozga xushomadgo'ylik qilish. Xushomadgo'ylik biror maqsadga erishish uchun qilinadigan tavozelikdir. Tavozelik maqtalgan xulq. Xushomadgo'ylik esa yomon xulq sanaladi. Lekin ilm o'rganishda ustozga xushomadgo'ylik qilishga ruxsat beriladi. Ammo xushomadgo'ylikni laganbardorlik va tilyog'lamalik bilan adashtirmaslik lozim. Tilyog'lamalik tili boshqa, dili boshqa bo'lishdir. Ustozning haqqiga oshkora va maxfiy duo qilish. Ustozning xizmatini qilish, ustozga yordam berish, ustozni yordamsiz o'z holiga tashlab qo'ymaslik va ustozidan birovni ustun sanamaslik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qilganlar. Kim bir bandaga Alloh taoloning kitobidan bir oyat o'rgatsa, u, ya'ni o'rgangan odamning mavlosi, ya'ni hojasi egasidir. Unga u ustozini o'z holiga tashlab qo'yishi va u ustozidan birovni ustun qo'yishi joiz emas. Agar shunday qilsa, Islom tutqichlaridan birini uzgan bo'ladi. Ustozning eshigini taqillatmaslik, balki o'zi chiqquniga qadar kutib turish. Zero Alloh taolo shunday marhamat qilgan: agar ularning huzuriga chiqquningcha sabr qilsalar, o'zlari uchun yaxshi bo'lardi. Hujurat surasi 5-oyat. Ustoz dinda muboh bo'lgan ishlarga buyurganda qarshilik qilmaslik. Ustozning haqqini ota-onasi va boshqa musulmonlarning haqqidan ustun qo'yish. Ali roziyallohu anhu shunday degan: haqlarning eng haqlisi muallimning haqqidir. Iskandar Zulqarnayndan so'rashdi: nima uchun ustozingizni otangizdan ham ko'proq hurmat qilasiz? Iskandar Zulqarnayn: chunki otam meni osmondan yerga tushirdi, ya'ni tug'ilishimga sababchi bo'ldi. Ustozim esa meni yerdan osmonga ko'taradi, deb javob berdi. Ustozning adashishi va xato qilishini kutmaslik. Xatodan xoli bo'lish faqat Allohga xos. Birovning xato qilishini poylash, o'zgalarning nuqsonlarini ommaga oshkor qilish shariatimizda nomaqbul amal sanaladi. Aksincha, mo'minning aybini yashirish ulkan savoblarga sabab bo'ladi. Xususan, ustoz va muallimlarning xato kamchiliklarini yashirish yanada ta'kidliroq tus oladi. Ustozning xatolarini eshitganda ularni yaxshilikka yo'yish. Gumon bilan hukm chiqarishdan saqlanmoq zarur. Ayniqsa, birovlarning xatosi va kamchiligi haqidagi xabarlarni so'rab surishtirmasdan tarqatish xunuk oqibatlarga olib kelishi mumkin. Imkon qadar
yaxshi gumonda bo'lish lozim. Umar roziyallohu anhu bu haqida shunday degan: Mo'min birodaringdan eshitgan so'zni yaxshi ma'noga yo'ya olsang, yomon gumon qilma. So'nggi nasihat: yuqoridagi odoblarga rioya qilgan holda ustozni xursand qilishga harakat qilish. Qur'onni shunchaki o'qimang. Uni tafakkur qiling.